مسلم اوس تقدیم ایتادی. Rasulullah sallallahu alayhi va sallam mo'jizalari. 22-chi mo'jiza. Yalqov tuya chopqir bo'ldi. Jobir roziyallohu anhuning tuyasi yalqov edi. Rasulullah sallallohu alayhi va sallamning duolaridan so'ng tuyalarning oldi bo'ldi. Jobir roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Rasulullah sallallohu alayhi va sallam bilan g'azotga chiqdik. Tuyam kuchsiz va madorsizligidan orqada qolib ketdi. Rasulullah sallallohu alayhi va sallam mening oldimga kelib, "Nima bo'ldi?" deb so'radilar. "Tuyam yalqovlik qilib orqada qolib ketyapmiz," dedim. Uni qozig'i bilan bir urdilar va "Min" dedilar. Men unga mindim. Qarasam tezkorligidan Rasulullah sallallohu alayhi va sallamning tuyalaridan qolib ketmayapman. Men Rasulullah sallallohu alayhi va sallam bilan g'azotda o'sha madorsiz tuyamni minib qatnashganman.